Bu programmani Ürümçi Danışman Kitapçılık Çeklik şirketi alayda qo'lladi. Chumuli bilan kaptar. Kunlarning birida bir chumuli o'stan bo'yiga suv ichgil kepti. Suv bor yerga oxir yetib keldim. Chumuli endi suv ichay deyishiga tuyuqsiz shamol chiqib, uni suvga tushirib yetibdi. Qutquzinglar! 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 Men suvga tushib ketdim. Menga yordam qilinglar-chi! Daraxt ustida aram elayotgan kaptar bu ahvolni ko'rib qopti. Voy, chumuli suvga tushib ketibdi-ku. Men senga yordam qilay tatbiqam. Kaptar bir tal yopirmoqni tishlab kelib, chumuliga tashlab beribdi. Bu yopirmoqni ol, ustiga chiqib olgin. Kaptar aka, rahmat senga. Men cho'qib qila olmayman. Chumuli kaptarga rahmat aytibdi. Hamda u tashlab bergan yopirmoqqa yomishib chiqyapti. Aradan necha kun o'tgandan keyin bir ovchi kaptarni tutyapti. Seni ajab asalib tutib oldim. Endi men seni uyimga olib ketaman. Sen meni to'g'rimda endi qizinglar. Chumuli yiroq yerdan kaptarning qutquzinglar degan ovozini anglab, shunda qarasa, ovchi kaptarni tutib olgudek. Men amal qilib kaptar akamga yordam qilay. Bo'ldi qil. Endi hech kim senga yordam qila olmaydi. Chumuli ovchining bo'ynini kuchab tishlab qechibdi. Aka, tez qoching. Men uning bo'ynini tishlab oldim. Voyjon! Voy mening bo'ynim. Meni bir narsa tishlab oldi. Og'rib ketdi. Ovchi og'riqqa chiday olmay, qo'lidagi to'rni qo'yib o'tgachga, kaptar to'rdan qechib chiqibdi. Men seni keyin chuqib suvalaman. Ovchi varqirg'inicha turib qopdi. Hikmat. Yaxshilik hargiz yerda qolmaydi. Boshqalarga yordam qilganingiz dal o'zingizga yordam qilganingizdir. Karton darsi. Son o'rganish qismi. Bu nima? Chumuli. Bir tal chumuli. Bir,